Xudo cho'ktiraman desa ham cho'ktiramaydi deb degan g'oya bilan qurishganida afsuski ko'rib turganlaringizdek Xudoga qarshi umuman bo'lmaydi borish. Demek iceberg urilib ketgan va Nyu-Yorkgacha yana 2 kunlik yo'lida original tarzda mana shu demek stulni aynan Titanic'dan olib kelishgan. Bilasizlar, kino orqali James Cameronning Titanic kinosi orqali bu original zina bo'lgan, original joy mana shu tangi kabinalarda ular yashashgan. Birinchi klass passajerlari yashaydigan kabina. Marhamat. Kayuta deymiz. Kema cho'kayotgan paytda yosh ulug' demak er-xotinlar bir-birini quchoqlashganda karavotda. Aslida mana shular bo'lgan Isidora va Ida Strausslar bo'lgan. Bu haqiqiy aysbergning bir qismi. Juda ham sovuq. O'zi aslida 3 ta qilinish kerak. Titanikda 4 ta qilingan. 4-inchisi bu dekorativ maqsadda qilingan xolos. Muzikani chalib turishganki, kamroq panika bo'lish uchun. Hozirgi holati Titanikda taxminan mana shunda, suv tagida. Bu esa haqiqiy Titanikdan skameyka. Bir 1912-yil 15-aprel kuni dunyo tarixida eng qo'rqinchli fojialardan biri bo'lgan, chunki eng katta va mashhur kema Titanic cho'kib ketgan edi. O'sha paytda uning uzunligi 261 metrdan iborat edi. Hozirgi kunda Titanic bilan bog'liq bo'lgan maxsus ekspozitsiya Nyu-Yorkda ochilgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkdagi Titanic ekspozitsiyasiga xush kelibsizlar. Ushbu video orqali men sizlarga hozir Titanic bilan bog'liq bo'lgan ba'zi bir voqealarni aytib berishga va ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qarang, ichkaridan qandoq Titanic o'zi tuzilganini va odamlar aynan qaysi odamlar, ya'ni xodimlar qayerda, qolaversa birinchi klass passajirlari, ikkinchi klass passajirlari, uchinchisi qayerda yurganlarini bemalol ko'rishingiz mumkin. Hozir esa mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Qachonlardir men Angliyaga borganman, Southampton shahriga va mana shu shahardan Titanic Nyu-Yorkka qarab yurish kerak edi. 1912-yil, demak 12-aprelda yo'lga chiqqan va afsuski 15-aprelda mana shu yerda demak iceberg urilib ketgan va Nyu-Yorkgacha yana 2 kunlik yo'lida, lekin afsuski mana shu yerda bu kema halok bo'lgan. O'sha paytda 2208 ta passajir bo'lgan ichida va 1.5 mingtasi halok bo'lgan. Hozirda masterga mana shu demak ekspozitsiyada eng asosiy narsalarni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Bu birinchi klass uchun, ya'ni o'zi Titanikda 3 ta klass passajirlar bo'lgan. Birinchi klass bu eng o'sha qimmat biletlar, ikkinchisi sal arzonroq, uchinchisi eng arzon. Siz ko'rib turganingiz bu kumushdan, sof kumushdan qilingan idish tovoqlar va haqiqiy Titanikdan olingan bu birinchi klass passajirlari uchun bo'lgan maxsus idish tovoqlar. Aydan durgan paytda, demak, birinchi klass passajirlari juda katta edik. Buni oldin aytib o'tganda 261 metr. Agar aniqroq aytadigan bo'lsak, 261 bor 10 dan 9 metrdan iborat edi uzunligi. Mana shunday stullar turardi bu yoqda va maxsus, demak, o'rangichlar. Mana original tarzda mana shu demak stulni aynan Titanikdan olib kelishgan. Adiol manimcha original bo'lmasa kerak, chunki yangi. Ko'rib turibsizlar, White Star Line Company. Mana shu kompaniya nafaqatgina butun kemani demak qurgan, balki ichidagi yangi idish tovoqlar, demak hamma narsa yap yangi bo'lgan. Mana shu zina esa bilasizlar, kino orqali James Cameronning Titanic kinosi orqali bu original zina bo'lgan, original joy va dekoratsiyani shunda qurishganki, aynan bunga 100% o'xshash uchun. Va muammo shunda bo'lganki, bu dekoratsiyaga bitida shunchalik ko'p suv quyilish kerak ediki, bu yerda faqatgina bir marotaba dubl olinardi xolos va James Cameron bu narsaga tayyor edi. Ya'ni bu yerda 2-3 dubl olishga umuman imkoniyat yo'q edi, chunki suv bitida bu yerga qo'yiladi va hamma yo'qni olib ketadi. Shuning uchun ham siz ko'rib turgan sahna Titanikdagi aynan mana shu zinani cho'kishi bilan bog'liq bo'lgan bitta dublda olingan, kinoda esa bitta dubl bilan ishlash nihoyatda qiyin. Demak, buni oldin aytib o'tgandek, 3 ta klass passajirlar bo'lgan. 3-chi klass bu eng arzon biletlar. Ular mana shunaqa sharoitlarda yashashgan. Menimcha 1912-yil uchun yomon emas. Marhamat. Demak, hojatxona bo'lmagan, faqatgina qo'l yuvgich, 4 kishilik joy. Va
Ve şunda bir kıyım bugün ki, bütün üçüncü klas pasajerler için fakat yine iki de hamamhane bugün halas. Bu ise sal polikopra bugün adamlar için. Bunlar avukatlan edilen cay, bu ikinci klas pasajerler için mahsus avukatlan edilen cay. Ve bana şu stullar yetibar verilen bu söz, bana o şu stul original tarzda Titanic'ten alingen. Merhamet. Şimdi ise birinci klas pasajerleri. Kay tarzda kanaka kabinelerde yaşayan har korusular. Bana merhamet, itibar verirler. Bana şu hangi kabinelerde bunlar yaşayan. Kaytkençe James Cameron. Korusular mı? Hadi yenge kılınken de ama yok. Titanic'ten hoş şunu hamlısı yenge kılınken de. James Cameron rejissör, bana şu kinonu oletken payıttı, Titanic kinosunu oletken payıttı. Siz korkturgan gilemlerini, London'da bir mahsus kampanya var. Hakiki Titanic için gilemlerini o şey kampanya tikkendi. Ve bana şu lüstralarını ham bir de kampanya tölyegendi. Aynen o şey kampanyalarına müracaat kıyan James Cameron. Ve kino için o şey kampanyalar ham lüstralarını, ham eşiklerini, ham gilemlerini tikip bergendi. Çünkü James Cameron şuna sana hala ki kino arkalı maksimal derecede ham narsanı original tarzda kursatı berişti. Merhamet, yuramız. Ve bana şu demek kabinkelerde birinci klas pasajırları yaşayan edi. Bu yerde ularının demek idiş tabakları. Bu yerde ise birinci klas pasajırları yaşayan kabine. Merhamet. Kayut edeyimizi. Bu yerde ham aynen birinci klas pasajırlar için bo'lgan maxsus demek kayuta. Bu ise ko'plab odamlar için haqiqiy qahramonlar. Er-xotin Isidor ve Ida Strausslar. Amerikanın en katta magazini Macy's'ning xo'jayinlaridan biri, qolaversa Congressman bo'lgan, Congresswoman bo'lgan va bularga imkoniyat bo'lgan mana shu Titanic'dan demak, maxsus o'sha shlyupkalarga o'tirgan holda o'tirib o'z jonlarini saqlashga, lekin faqatgina ayol uchun, chunki erkaklarga bilasizlar mumkin emas bo'lgan, faqatgina ayollar va bolalar. Va shunda demak, turmush o'rtog'i demak İda aytganki, faqatgina turmush o'rtog'im bilan birga boraman. Unga xolicha mumkin emasmi? Demek, menga ham mumkin emas degan va ularning qo'lida demak, bir yosh ayol ishlardi. Aynan o'shani o'tkazib yuborishgan o'zlarining o'rniga mana shu ayol va ustilariga o'sha paytda juda qimmatbaho bo'lgan paltosini kiydirib qo'ygan. Aytganki, sizga bu narsa ko'proq kerak bo'ladi mendan ko'ra. Va kinoda James Cameron kinosida bir og'iz bilan bir zumda bularni ko'rsatib o'tishgan. Kema cho'kayotgan paytda yosh ulug' demak er-xotinlar bir-birini quchoqlashganda karavotda. Aslida mana shular bo'lgan Isidora va Ida Strausslar bo'lgan. Xudo xolisa New Yorkka Macy's kelgan paytlarda ularga demak birinchi qavatda mana shunday tarzda demak doska qo'yilgan va bu doskani originalini aynan New Yorkni Macy's magazinida sizlar ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu ise judayam unikal narsa, ikkinchi klass pasajerlari uchun maxsus aynan mana shunday yuvingich bo'lganda. O'sha paytda 1912-yil uchun bu know-how da qaranglar, ham yuvingich, ham bu yerda endi bilasizlar garshok qaysi maqsadda ishlatilishini endi aytmasam kerak, aytishga menimcha hojat bo'lmasa kerak, o'zingizlar ham bilsangiz kerak. Esilde bo'lsa, Kate Winslet kinoda, James Cameron kinosida mana shunday eshik, demak, shkopning eshigida turib, demak, o'z jonini saqlab qolgandi. Demak, haqiqatan ham bunaqa, demak, narsalarni olishgan Titanic'dan bu mana shu ko'rib turgan eshik ham aynan Titanic'dan, albatta, kinoda bu narsa ishlatilmagan, kinoda boshqasi ishlatilgan, lekin siz ko'rib turganingiz bu haqiqiysi. O'sha paytda ayollarning kiyimi, bu esa haqiqiy aysbergni qo'yib qo'yishgan bu yerga. Shunday qilib ushab, sezishingiz mumkin qanchalik o'sha paytda sovuq bo'lgan. Bu haqiqiy aysbergni bir qismi. Juda ham sovuq.
vakit. Bu yerde ise Titanic kay tarzda çökkenligini ko'rishlar mumkin bo'ladi. Çünkü aynen odamlar ma'lumot berishgan, tirik qolgan odamlar 700 ga yaqin odam tirik qolgan Titanikda va aynan ularni demek bergan ma'lumotlariga ko'ra mana shu demek demek jarayon tuzilgan edi. Mana ko'ryapsizlar Titanik ketyapti. 1912 yil 12 apreldan 13 demek aprelga o'tar kechasi juda kech ko'rib qolishdi aysbergni. Chunki afsuski o'sha paytda tezlik juda ham katta bo'lgan. Bular nafaqatgina o'zini razmeri bilan, kattaligi bilan Titanikni butun dunyoni lol qoldirmoqchi edi, balki tezligi bilan ham shuning uchun ham burilish nihoyatda qiyin bo'lgan va afsuski burilishga ular ulgurishmagan, vaqt yetarlicha bo'lmagan va ko'rib turganlaringizdek, Titanik o'sha paytda shunaqa zo'r texnologiyalar bilan qurilganki, umuman çökmeydigan bo'lish kerak edi. Uning tagi ikki qavat maxsus, demek joy qilingandi, çökmaslik kerak edi. Lekin shunga qaramasdan muzlik ko'rib turibsizlar, uni qirib baribir ichiga suv kirib ketgan edi. Afsuski. Va mana shundan keyin 261.9 metrli kema 2 soat 40 daqiqada to'liq 4 kilometrlik pastda Atlantika okeanini tagida paydo bo'lgan edi. Aytgancha bu yerda men ko'rib turibsizlar, 4 ta mana bunaqangi truba. O'zi aslida 3 ta qilinish kerak. Titanikda 4 ta qilingan. 4-inchisi bu dekorativ maqsadda qilingan xolos. Mana ko'rib turibsizlar, 2 soat 40 minut va dunyodagi eng katta o'sha paytdagi kema mana shunday tarzda suv tagiga kirib ketmoqda. Bu esa Molly Brown. O'sha paytda juda boy ayol bo'lgan, Denverli asli, eri bilan demak tilla topa olishgan va haligi ingliz tilida bilasan from zero to hero deyishadi, ya'ni ko'rmaganini ko'rgani qursin deyishadi, ya'ni bu yomon tarz albatta, o'zasida bunaqa bo'lmagan. Bular endi birdaniga boy bo'lib ketishgan va u paytda Molly Brownga o'xshagan ayollarni Amerikada va Buyuk Britaniyada new money, ya'ni yangi pul topganlardan, yangi boylardan deb atashardi. Unchalik ularga hurmat bo'lmagan. Lekin aynan Molly Brown demak kema cho'kkandan keyin demak boshqa shlyupkalarni demak birlashtirib bu kamroq odam bo'lgan shlyupkadan demak ikkinchi shlyupkaga undan ham kam bo'lgan odamlarga demak birlashtirib boshqa shlyupkalarni demak odamlarni qutqarishga yuborgan. Qolaversa Titanikni Titanikka yordam berish uchun Carpathia degan korabl demak kema 4,5 soatdan keyin o'sha yerda ham ularga pul yig'ib ularga yordam qiladigan inson, qolaversa keyinchalik Titanikda cho'kib ketgan odamlarga yordam bergan inson aynan Molly Brown bo'ladi. Tarixda u Unthinkable Brown, Molly Brown deb kirgan, ya'ni cho'kmaydigan Molly Brown. Bu esa san'atkorlar, saksda qo'shiqchi, violinchelistlar, qolaversa pianistlar Titanik cho'kib ketmaguncha ular oxirigacha, haqiqatdan ham bu ham kinoda bor, ham demak original voqeada ham shunda bo'lgan. Ular demak muzikani chalib turishganki kamroq panika bo'lish uchun. Saksda demak siz ko'rib turgan muzikantdan bittasi ham tirik qolmagan. Afsuski hattoki ularni tanalarini ham topishmagan. Va afsuski mana shunday qo'rqinchlik o'lim ularni kutgan edi. Bu yerda mana aynan so'z signalini yuborish uchun maxsus demak xona bo'lgan va mana shu xona orqali demak Titanik atrofdagi kemalardan yordam so'ragan edi. Juda ham kam shlyupkalar bo'lgan mana shunday kemalar. Nimaga? Chunki bu kemani xudo cho'ktiraman desa ham cho'ktira olmaydi. Deb degan g'oya bilan qurishgan edi. Afsuski ko'rib turganlaringizdek, xudoga qarshi umuman bo'lmaydi borish va natijada afsuski mana shunda qo'rqinchlik fojia bo'lgan. Bu yerda original Titanikdan demak kadrlarni ko'rishingiz mumkin. Marhamat, bular hammasi original Titanikdan hozirgi holatda. Afsuski u yemirilib ketilyapti suv tagida va olimlarning fikriga qaraganda 2030 yilda mana shu Titanik deyarli asosiy qismi umuman yo'qib ketadi agarda uni suv tagidan olishmasa. Lekin uni suv tagidan olish nihoyatda qiyin. Hozirgi holati Titanikda taxminan mana shunda suv tagida.
Bu esa haqiqiy Titanikdan skameyka. Mana shu skameyka original tarzda shu Titanikdan olingandi. Kinoda aynan James Cameron'dan oldin olingan kinoda juda bir qo'rqinchli epizod bo'lgandi. Titanik bilan bog'liq o'zi bir nechta kino bor. Bilasizlar, Titanik cho'kib ketgandan keyin eng birinchi kino roppa-rosa bir oydan keyin olingan va Titanikda tirik qolgan bir ayol o'sha yerda bosh rolni o'ynagandi. O'sha paytda, demak, hali soqov kino bo'lgan. Demak, James Cameron'ning kinosidan oldingi Titanik kinosida shunaqa bir qo'rqinchli epizod bo'lgan. Mana shunda skameykada butun oila 3-klassdan edi ular. Endigina shunda yugurib chiqishdi. Shlyupkalar qolmagan va kema cho'kishi boshlanganini ko'rgan va ular hammasi mana shunda skameykaga o'tirib, er-xotin, aytishmasam bir 5 ta bola bor edi. Hammasi, demak, duo qilish boshlagan va Xudodan, demak, Xudoga bo'lgan iltimoslarini yo'llashgan edi. Shaxsan men uchun bu bir og'ir epizod edi o'sha paytda. Va eng asosiysi, o'sha paytda Titanikda cho'kib ketgan odamlar. Demak, buni oldin aytib o'tganimdek, 2208 odam bo'lgan bo'lsa, ulardan 900 tasi bu faqat xodimlar edi. Bu 3-chi klass passajirlar, cho'kib ketganlar. Marhamat. Ularning ismlari, familiyalari va yoshlari. Ko'ryapsizmi? 23 yoshli, 25 yoshli, 27 yoshli odamlar. Bu yerda 2-chi klass passajirlari va bu yerda 3-chi klass passajirlari. Kechirasizlar, 1-chi klass passajirlari. Aynan mana shu 1-chi klassdan 90% ayollar tirik qolgan. Chunki boshida ayollarni va bolalarni, demak, qutqarishgan va ming afsus, demak, eng ko'p o'tib ketgan odamlar aynan 3-chi klass passajirlari bo'lgan edi. Bu yoqdan yana bir narsani men sizga ko'rsatmoqchi edim. Thomas Andrew mana shu Titanikni, demak, asosiy yaratgan odamlardan biri va ushbu Titanikni o'zi ham cho'kib ketgandi. Mana shu eshiklar orqali Titanikka garantiya berilgandiki, u cho'kmasligi haqida. Ya'ni uni tagiga maxsus Titanikdagi yana bir maxsus shunaqa katta bir joy qilishgandi va mana shunaqangi eshiklardan iborat bo'lgan u. Unda agar suv to'planadigan bo'lsa ham eshik yopiladi va suv o'sha yerda turish kerak edi. Lekin bu eksperiment, ko'rib turganingizdek, juda ham yomon natija bilan tugadi. Bu esa kapitan John Smith. Bu odam Titanikni, demak, kapitani bo'lgan. 40 yil davomida u ko'plab, demak, mashhur kemalarning kapitani bo'lgan. Buni ikkinchi bir nomi ham bo'lgan millioner kapitan. Chunki eng katta generallarni aynan shu olar. Shu olgan. Endi nima uchun aynan bu odam qaramagan? Nima uchun bu odam shu, demak, Titanikning tezligiga e'tibor bermagan va atrofda muzliklar ko'pligini bilib turib, shunchalik tarzda tezlikni oshirganligini haligacha hech kim bilmaydi. Va qay tarzda, demak, Titanikda bu odam o'lib ketganligi haqida ko'plab afsonalar bor. Afsonalardan biri o'sha chekish bilan chekuv xonasiga kirib ketgan va uni hech kim ko'rmagan. Yana boshqa afsonaga ko'ra o'zini o'zi otib qo'ygan, lekin hech qaysi afsona hujjatlarga ega emas va tarixiy fakt emas. Siz ko'rib turgan mana shunday eshik bu haqiqiy Titanikdan olingan edi. Endi esa eng oxirida sizga shuni aytmoqchi edimki, Titanikni qurilishiga ishlatilgan pul James Cameronning 97 yilda ishlatgan puldan, demak, kamroq edi. Nimaga? Chunki butun Titanikni 1909 yilda qurish uchun o'sha paytda 7.5 million dollar ishlatilgan edi. Agar hozir kalkulyatorda olib, Amerika Qo'shma Shtatlarini, demak, Mehnat vazirligini kalkulyator bilan inflyatsiya inobatga olgan holda hisoblaydigan bo'lsak, bu hozirgi kunda taxminan 250 million dollar pul bo'ladi. Lekin 97 yilda bu kinoni olishga, Titanik kinosini olishga James Cameron tomonidan 300 million dollar ketgan edi. Mana shunday gaplar. Do'stlar, agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarni o'rgilib ketsin, faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda va agarda haligacha bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirdan o'zida ushbu videoning tagida, demak, tushib, bunday qarasanglar, o'rta qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida subscribe, ingliz tilida subscribe, o'sha shundoqana bosib qo'ysanglar, oldi qo'ng'iroqchani rasmiy bor. Agarda uni ham bosib qo'yadigan bo'lsangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima emdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda Titanikning ekspozitsiyasida ko'rishganda, ko'rishguncha.